Assalomu alaykum, Maqtabozor kanalining qadrli obunachilar hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun mana biz Farg'ona moshna bozoriga tashrif buyurganmiz. Ertalabdan mana quyoshni ko'ryapsizlar, jazirama issiqqina 40 gradusga chiqyapti kunduzda issiq. Do'stlar, bugun Farg'onadan sizlarning e'tiborlaringizga Nexia 3, Nexia 2, Nexia 1 shunga o'xshagan moshnalarni ko'rsatib havola etmoqchimiz. Video avvaldan bittadan like bosib qo'yinglar. Inshaalloh xizmatdamiz. Farg'ona moshna bozoridan birinchi ko'rsatayotgan moshnamiz Nexia 3 ni 2022 yil ishlab chiqargan oxirgi chiqqanlaridan ekan. Probegi kamidan qidirganlar bo'lsa, mana shu ko'rib turgan mashinalar 2022 yilgi 3000 probegli Nexia 3. Hamma yo'g'i yangidek holat, hech qanaqa o'zgartirish kiritmadik. Gaz ham qo'ymadik, hech balo qilmadik, даже magnitofon ham qo'ymadik, deyapti. Bez magnitofon chiqqandan ekan bu. 15 diska stayl, ikkinchi payisi mexanika korobka. Xo'p, necha pul so'rayapsiz mana shu mashinaga? Yaqin qilib bularni aytaylik. Bo'ladiganini taqalganini 10 mingga berib yuboramiz. 10 mingga berib yuboradi-da. Nechta pulni ham beriladi. Generalni so'rasa qilib beraverasiz. Beraverasiz. Nechta pulga bermayapsiz sir bo'lmasa-ya? Mashina bo'lsa 97 qilyapti, hech qo'shilsa berib yuboradi. 97 ga mashina purushlarga bermayapsiz. Registon qo'shib so'rasa beraverasiz xolasa. Demak, qiziquvchilari bo'lsa, agar mana shunaqa Nexia 3 ni probegi kamidan yil yangiroqdan qidirganlar bo'lsa, telefon raqamingizni bering, o'ziga bog'lanishadi. 77-li. Aha. 071. Aha. 88-17 telefon qilsa. Qiziquvchilari bo'lsa, agar bemalol telefon qila olasiz. Motorlarni ko'rsatib beray aka. Ekonomizer lari boradanmi bu? Ekonomizer boradanmi? O, mana ekonomizerlari bor, abezlari, konserlari. Hamma yo'q ishlab turibdi. Hamma yo'q ishlab turibdi. Kraskalari top-toza. Endigina 3000 km turgan mashina kirligiga ahamiyat bermaysizlar. Yangi narsaga pardoz shart emas deganda eshikni ochinglar. Hali mo'yga poycha qilmasa shundoqlab chiqishaman. Poli-moli ham qilishmagan. Даже e'tibor bersanglar, magnitofon ham qo'yilmagan. Magnitofonda o'rniga magnitofonda rasm chizib qo'yilgan. Xo'p, o'sha xabaringlar bor 22 yilda mashinalarga magnitofon jinday hali chip muammosi bo'lib, ko'p mashinadan bez magnitofon chiqqandan ekan. Xo'p, nomerlarini, narxlarini aytib o'tdik. Mana shu mashina kimga qiziq bo'lsa, aytilgan raqamlar bemalol telefon qilib bog'lana olasizlar. Farg'ona mashina bozoridan sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi mashinamiz 2019-yil ishlab chiqarilgan avtomat Nexia 3, 140 000 probegda. 145. Yazari bormi? Bitta ko'rsataylikchi, ochinchi motorini. Aka, kraskalari qanaqa buni? Ochiq ekan oldi. Qancha deyapsiz? 3.5 ming. 3.5 ming? Krediti bormi? Gazi propan ekan, 4-chi pakalini. Konditsionerlari bor. Ishlayaptimi aka konditsionerlar? Ishlaydi. Kamchilik yo'q, motor hadovi yaxshimi? Hadovi yaxshi, motorida ishi bor deb aytib o'taman. To'g'risini aytib deb sotiladi. Xo'p, pulti bor ekan. Tonirovka tortib qo'yishibdi mashinaga. Tonirovkalari bor. Aka, buni kraskalari qanaqa? Ikkita qanotida i oldi kapot. Uchta detalda kraska deyilyapti. Orqadan ko'rinishi. Eshigini tortingchi. Buni 3.5 ming deyapsiz. Qolgani qanaqa bo'ladi? 3.5 yil to'lovi bording. Necha puldan to'laydi? 3700 dan. Kelishaveramiz. Yana savdolashib kelishasiz. Telefon nomeringizni ayting, o'zingizga bog'lanib o'zaro kelishinglar. 77-li. Aha. 018 90 80. Savdoyingizni bersin. Sir bo'lmasa birortasi pul berdim, qanchaga bermayapsiz? Birinchi bozor. Birinchi bozori. Demak, qiziquvchilar ishki bozori bo'lsa agar, shunaqa holatdagisidan qaraganlar bo'lsa, bemalol qo'yib chiqarasizlar. Farg'ona moshina bozoridan navbatdagi ko'rsatayotgan moshnamiz 19-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 ni mexanikasi. Bundan oldin avtomatini ko'rsatgandik. Mana sizlarda tanlash imkoniyati bo'lyapti. Bir xil yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 moshinalari kimgadir avtomat qiziq, kimgadir mexanika. Ko'rib turgan moshinalar 107 000 probeg, 19-yil ishlab chiqarilgan. Balonlari yumshoq balonda ekan. Xo'p, salonda linoleum, chexol, shunga o'xshagan narsalari bor. Android monitor qo'yib qo'yilgan mashinaga. Gazni qanaqasidan qo'yilgan aka? Oddiy emulyatorli. Metanmi, propanmi? Metan. Metan gazda mashina. Demak, metan gaz qo'yilgan. Kraskalarichi buni? Kraskalarichi bitta orqa bagajda bor. Bagajda? Yangi qo'yilgan. Aha. Mana ikkita eshikda shapaladi, shapaladi. Ikkita eshikda petno tayida. Bitta bagajda ikkasi ikkita petno eshikda. Ikkita eshikda tayida mincha-minchada shapaladi, shapaladi. Qobul sotilibdi. Akalar, qulli bo'lsinmi? Necha pul oldi? Yili necha? 14.5. Kraska? Kraskalari bor. Yaxshi kunlarga haydasiz. 6.5. 6.5 bu. 6.5. Jine mehr talab ekan. Xo'p. 14. Mavzudan chetlashmaymiz. Nexia 3 aka, narxini yaqin qilib bo'larini nechta pul aytyapsiz? Aka, bular qilib yaqin 8 ming.
8 ming. 2019. 106 ming yurgan Tesla mana ko'rsang, gol poli yumshoq balon metan. Aybi shu orqa bagaji, ikkita eshikda pitno shapaladi, shapaladi. Bo'ldi. Qo'ygan joyda muammo, xarajat chiqimi yo'q. Bemalol ko'rsatib olaman. Telefon raqam bering, bog'lanish uchun. 93 379 0177. Demak, qiziq uchlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lana olasiz. 8 ming narx aytilyapti. Xudo xolasa bugun sotib olmasangiz. Xudo xolasa nasib bo'lsa agar, aloqa chiqa olasizlar. Xo'p, Nexus 3 ni navbatda ko'rsatadiganimiz 20-yil ishlab chiqarilgan avtomat. Xo'p, Nexus 3. Qancha deb probegini? 110 ming. 110 ming yurgan. Xo'p, balonni almashtirib yuboradigan holatda ekan, oldi. Avtomat korobka mashina 110 ming yurgan. Krasi qayerida? Mana ikkita qanotida. Ikkita oldi qanot eshigida. Eshigida. Uchta joyda. Qolgan joy tozami? Gaz qanaqa buni? Injektor metan. Injektor metan. Xo'p. Kalonkalarni yechib olganmiz. Magnitofoni bormi aka buni? Ha, bor, bor. Kalonkalar yechib olinganmi orqalari? Bizga shunday. Bizga shunday kelganda. O'zi shunga qilingan. Narxini yaqin qilib ayting. Buni xo'p, 9 mingdan tushib beramiz deyapsiz. 9 dan o'tib bermoqchi bo'lib turibsiz. Bozor necha pul so'rayapti? Bozor endi 8.5, 8200 qilishdi hozir. 8200 deb bermadi. Ya qo'shib so'rasa bermoqchisiz. Nomeringizni ayting. 99li. 99li. 727. 727. 4323. 4323 ga telefon qilsa, o'zidan to'liq ma'lumotini olishadi. Savdingizni bersin. Barter variant nima deysiz? Bo'lavera, barter bank, kelishib savdo qilib beraveramiz. Mana o'sini necha buni yili? Buni puli yengil. Buni 7000 dan tushib beramiz, mazza qilib kira qilaman deganlarga. 7000 dan o'tib berasiz. Yili necha buni? 17. 17. Qancha yurgan? 114 ming. 114 ming yurgan mashinaning kraskasi qayerlarida? Kraskasi 50-60% bor, ichiga o'tgan joylari. 50-60% bor, suvagi butundek. Gazi qanaqa? Gazi yo'q, benzin. Benzinda. 7000 dan o'tib berasiz. 7000 dan tushib. Yana ham yaqinlashtirsak-chi. 6800 ga beramiz. Nomer ayting. 99 li. 727. 4323. Demak, 6200 pul beradi. Demak, nomerlar, narxlarni aytib o'tdik. Telefon raqamlarini aytib o'tdik. Agar mashinalarni qiziqtirsa, bemalol telefon qilib bog'lana olasiz. Chexol poliklari bor. Kraskasi 50%, pulti ham bor ekan, mejigar pultlari diskka qo'yilgan, balonlari yaxshi. Endi mahdi deyolmasa yaxshi, faqat yuradi. Xo'p, Farg'onadan navbatda ko'rsatadigan mashinamiz mokri svetlik Nexia 3 20-yil ishlab chiqarilgan. Kraskalar toza. Kraska toza, yumshoq balon qo'yilgan. Yurgani qancha dedingiz? 145 ming. 145 ming probegida. Necha so'rasiz aka mana shu mashinaga? 9.5 ming beramiz. 9.5 so'ralishi. Kelishiladigan joyi bor-a? Kelishiladigan joyi bor. Gazi qanaqa? Prostoy. Prostoy metan, a? Metan. Necha so'rayapti? Birortasi pul berdimi? Yo'q, ya'ni hali hammasini qilingan yo'q. Hali savdo bo'lmadi. Yo'q, yo'q. Nomer bering bog'lanish uchun. 94-li. 94-li. 444. 444. 1233. 1233. Oqchi, oqini yili necha? Oq 22. 22. Narigisi 21. Nari 21. Oho. Farg'onada yarim Nexus'lar o'zidan ekanda. Buni oqini kraskasi qanaqa? Kraskalar tozada 59 ming yurgan. 59 ming yurgan. Bakalina propan yumshoq balon, to'ni shumka. Propan gazda shumka, i tanirovkani ham ruxsati bormi? Ruxsat tugab qoldi. Ruxsat tugagan. Balon archa balon yumshoq balon aka. Xo'p, narxini yaqin qilib necha pul aytyapsiz unga? Pulni 11300 dan tushib beramiz. Uy 11300 ga aka. Bo'lib beradi. Yaxshi, Nexus ham beradi. Nexus ham bera olamiz deb. Xo'p, telefon qilib savdolashib olasizlar, bu sotilish bahosi emas, kelishiladigan joyi bor. 21 ga necha pul so'rayapsiz? 10 mingdan tushib beramiz. 10 ming kami bor. 98 ming yurgan toza. Shumkalar bo'lgan, nol pullari bor, deflektor, pult. Oma narxlarni qimmat aytyapsiz aka. Ko'ramiz. Savdolashiladigan joyi bor, albatta bu narxlarni telefon qilib olasizlar. Endi biz do'stlar, bozordagi narx-navoga biz aloqamiz yo'q. Bizning ishimiz sizlarga mashinalarni chiroy qilib, obzor qilib ko'rsatib qo'yish. Ma'qul kelsa albatta qaysi ko'rsatgan mashinamiz sizlarga ma'qul kelsa egalariga telefon qilib, o'zingizlar savdolashib kelishib olaverasizlar. Mashinani mana e'tibor berasizlar. Holatlariga avtomat korobka. Gazlari bor mashinada. Bu mashina 140 ming yurgan. Yili 20, mokriydi, yili 20. Xohlasanglar bu oqi, mana bu oqi 22. Bunisi e'tibor bersanglar, orqadan ko'rinishi bu ham avtomat korobka, bunisi 21. Xo'p, Farg'ona mashina bozoridan bir chekkadan o'sha ko'rsatishimiz kerak bo'lgan sizlarga mashinalarni, hali nima deydi, oralatmasdan bir chekkadan ko'rsatyapmiz. Bu kuyni ko'rsatdik, buni ko'rsatdik, buni ko'rsatdik. Ko'rsatgan mashinalarimiz qaysi biri sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol video davomida aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasizlar. Mejikar pultlari bor ekan mashinani. Bu ham avtomat, multimediyali rullar qo'yilgan ekan bunga. Xo'p, salonni ko'ramiz buni ham. Xo'p, salonga e'tibor bersanglar,
Xori qilib qo'yishgan, multimediali rul qo'yilgan, pul qo'yilgan, shu gaz qo'yilgan. Demak, narxlari, nomerlarini aytib o'tdik. Agar mana shu mashina sizlarga ma'qul kelsa, qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilib bog'lana olasizlar. Farg'onadan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 18-yilgi Nexia 3. Navrot qilib bir qancha jihozlar qilingan ekan mashinaga. Aka, pauza qilib turasiz mikrofon, pauza. Xo'p, 23 bitta detalli kraska bor. 147 ming yurgan. Mashinaga 8 NDC qo'yilgan, balonlar yaxshi yangi holatda. Magicar pultlari bor. Yukka karniziga e'tibor bersak, uni yukka karniz. Multimediali rul qo'yilgan, tablo qoraytirilgan, 147 ming yurgan, avtomat korobka, magnitofon Pioneer. Polni shumga qilingan deflektorlar, e'tibor bersak bu ularga video registrator 87 nomlar antennalari qo'shib beriladimi? Ha. Kolonkalari 4-chi paketining gazlari. Xo'p, kamchilik yo'qmi? Haydashga tayyormi aka mashina? Oladi haydaydi. Nimalar almashgan? Korobka moylari, avtomat. Aha. Korobka moyli almashgan avtomat. Xo'p, aka buni kraskasi qayerda dedingiz? Oldi kapotining uchida i orqa qanotida. Aha. Narxini necha pul aytyapsiz? Yaqin qilib bularni aytaylik. 9 ming. 9 dan o'tib beriladi. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 91lik. 696. 46. 47. 71. 71 ga telefon qilib va to'liq ma'lumotni olish kerak. Rahmat. O'p, keyingi ko'rsatadigan mashinamiz 19-yil ishlab chiqarilgan avtomat Nexia 3. Kobultga qo'yilgan ekan, balonlari yaxshi. Yurganini qancha dedingiz buni? 176 ming yurgan mashinaning kraskalari qanaqa? Kraskasi etno bor qanaqa? Kapot uchi bilan nima? Kapot. Kapotining uchida pedno bor. Qolgan joyi tozami? Toza. Gazi qanaqa? Metan propanmi? Temir metan. Temir metan. Narxi yaqin qilib necha pul aytyapsiz? 9 mingcha tushib beramiz. 9 dan o'tib berasiz. Xo'p, telefon raqami ayting. 88. 88lik. 625. 625. 42. 42 00. Bozor necha pul so'rayapti? 83. 83 ga bermayapsiz. Qo'shib so'rasa berasiz. Ana shuni ramiz bo'pti. Ne qilib so'rashasiz? Salonni teng ko'rib qo'yamiz buni. Avtomat korobka 19 176 ming yurgan. Kraskasini aytib o'tdik. Xo'p, narxi 9 dan o'tib beriladi. Nomeringizni aytdingizmi? Necha dedingiz? 88lik. 625. 42 00. Telefon qilib bog'lana olasizlar. Do'stlar, navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 22-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 tayyor metan gaz 4-chi pokoleniyasidan qo'yilgan ekan. Yurgani qancha oldi aka buni? 57 ming probegda. Kraskalar qanaqa? Toza. Kraska toza, 57 ming yurgan, to'rtta yumshoq balon. Yangi qo'yib qo'ydim. Xo'p, magicar pult. Pult bor. Kamchiliklari yo'qmi? Toza. Haydashga tayyormi? Tayyor. Injektor metanlargacha bor. Necha pul so'rayapsiz? Yaqin qilib 11 ming. 11 ming so'rarsiz. Bozor necha pul beryapti aka? 10.650 bermayapsiz. Qo'shib ko'rsa berasiz bog'lansa. Bog'lansa. Telefon nomer bering bog'lanish uchun. 91lik. 91lik. 673. 673. 7909. 7909 ga telefon qilib o'zingizdan to'liq ma'lumotni olasiz. Olsa bank, Cheres bank orqali. Xo'p. Xo'p, to'rtta yangi balon qo'yilgan, mechkar pulti bor, 4-chi paketning metan gaz. Xo'p. Zapaska tushmagan. Xo'p, bo'ldi. Gazlari. Orqa oynada tonirovka oldida yo'q. Aka, ortmoni ochib yuboring eshigini. Mana salonlarni ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Avtomat korobka. Demak, kamchilik yo'q, haydashga tayyor. 10650 ga berilmayapti. Telefon qilib ozroq qo'ysanglar berib yuborarlarga aloqaga chiqa olasizlar. Navbatda ko'rsatadigan mashinamiz issiq kunda hamma konditsionerda yoqib ichkariga o'tirib olibdi. Nexia 3 mokrisidan 20 kraska toza, probegi. Bizda betonchasi bor, kichik eshitdagi kanizda grammatiksi joy bo'ladi. Ha. O'sha betonchasi bor. Pastda mana shu yerda. 108 ming probeg, injektor metani bor, arsa yumshoq balonlari bor, tonirovka, ger, zapaskalar tushmagan. Salonda chekhol bo'lgan bor, ichiga kirib o'tirmaymiz, konditsionerda o'tirishib kelgan bir mashina bo'lishib. Hop, kamchilik yo'q mashinada? Kamchilik yo'q. Narxi necha pul aka? Yaqin qilib necha pul aytyapsiz? 9500 dollar. 9500 dollar. O'tib beriladigan joyi bor. Necha pul so'rayapti? Hamma har xil bu nomi. Nomer qaytarib qo'ying. 91lik. 91lik. 673. 7909. 7909 ga telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotni olishadi. Savdo yozib bersin. Demak, to'rtta yangi archa balon, karnizda pastda
kraskasi bor, qolgan joyi toza deyilyapti. 2020. Xo'p, Magicar pult, avtomat. Avtomat pulti bor. Qancha urgan dedingiz? 108 000. 108 000 urgan, 4-chi paketda metan gaz. Qiziquvchilar bo'lsa, agar telefon qilib bog'lana olasizlar. Mashinamiz bozorga kira olishda birinchida turgan Spark. Mana shu ko'rib turgan mashina 18-yil ishlab chiqarilgan ekan, 200 000 probeyda. Eng qiziq joyi bu narxida. Narxi 7,5 ming aytilyapti. Albatta o'tib beriladigan joyi bor. Naqqa bo'lsa 7200 ga bera olamiz yoki bo'lmasam 1200 dollar puli bilan telefon qilsa, o'zaro kelishib, u yog'ini ham savdo qila olamiz deb aytib o'tyapti egalari. Aka, kraskasi qanaqa bu mashinani? Etbetida bor. Xo'p, e'tibor bersanglar, mashina avtomat korobka, 18-yil ishlab chiqarilgan, 200 ming probeyda. Gazlari ham bormi aka buni? Metan, konditsioner. Ham yo'q, joy-joyda. Balonlariga ham e'tibor berasak, yaxshi holatda balonlari. Aka, bu mashinani motor xadovoyda ishi yo'q-a? Yo'q. Xudo xolasa sizdan oladi? Mana xudo xolasa. Xarajat qilmaydi-a? Hujjatidan boshqa. Xo'p, buni hujjatini ham o'zingiz berasiz. U mana hujjati ham o'zimizda deyapti. Demak, mana ma'lumotlari bemalol nomerlari ham mana shu. Telefon qilib bog'lana olasiz. Agar mana shu mashina sizlarni qiziqtiradigan bo'lsa, 2018 200 ming yurgan avtomat. Hammasi bor deb ko'ring. O, boshqa turdagi mashinalar ham bor ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, mana shunaqa boshlang'ich minimalka summa bilan chiqarib berishavorar ekan o'sha 1200 mi, 1.5 ming mi, kelishib o'zaro mashina chiqarib beriladi. Nomerlari o'sha videodagi ko'rsatilgan raqamlarga telefon qila olasizlar. Videolarga bittadan like bosib olasizlar. Farg'onadan navbatdagi ko'rsatilgan mashinamiz ko'pchilikni qiziqishga sabab bo'lib turgan mana shu 20-yilgi Spark. Bu mashinani ikki tarafdan uje savdo ham qilyapti. Xaridorlar o'zimiz ko'rib turibdi. Nu, sizlarga ham bir qator ko'rsatib qo'yaman. Nasib bir qator telefon qilib sotildimi, sotilmadimi deb so'rab qo'yasiz, agar mashina sizlarga ma'qul kelsa. Ko'rib turgan mashina 2020-yil ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, qancha yurgan deysiz aka bu mashinani? 90 ming. 90 ming yurgan. Konditsionerlari, abizlari bor ekan, ishlab turibdimi konditsionerlar? Ishlab, zo'r ishlayapti. Benzindami aka bu? Benzindan. Rasxodda nechta qilyapti? 6-6.5 ta. Gaz bosishingizga qarab. Yurishiga qarab. Sekinroq 60-70 yursa shunaqa. Shunaqa. Agar 100 tepasi yurib qo'ysa ko'proq. Hali nima, mashinani kuchantirib yursak. Kraskasini toza deysiz aka buni? Kraskasi toza. Avtomat korobka, 4-chi pozitsiya ekan mashina. E'tibor berasizlar, mashina avtomat 4-chi pozitsiya. Sizning o'rindiq holatlarini ham o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Eshiklarni ochib o'tirmadim, chunki qo'limda soyabon turibdi, chunki soyabon taqmasak, to'g'risi bozor juda ham issiq. Buni O'zbekistonda hozirgi kunda mehnat qilayotgan, yashab turayotganlar bilayotgandir, qanaqa issiq bo'layotganini. I bizni qaysi viloyatdan kuzatyapsizlar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Sizlarda ham mana shunaqa issiq bo'layaptimi yo faqat shu Andijon, Farg'ona vodiydami issiq? Aka, buni narxini yaqin qilib necha pul aytyapsiz? Aka, 88-dan tushib beramiz. 88-dan tushib berasiz. Mana ko'pchilik so'rab turib savdo qilyapti, bermayotganingiz necha pul bo'lyapti? Necha pul ko'rsatib beraverasiz? Buni aytasiz, 88-dan bir ikkisini tushib beradamiz. Nomeringizni ayting. 90-li. 775. 275. 2.92 telefon qilib o'zidan ma'lumotni olish kerak. Demak, benzin holatdagi Spark, agar sizlarni qiziqtirsa bemalol telefon qila olasizlar. U Hoji bobo uje savdo qilishga o'tirishdi mashinachiga. 88 aytyapti, deyasiz.